Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana Axsikentdagi sanuzelimiz devorlari bitgan holatini ko'rsatgandi. Endi mana pol qismimizni ham yakunlab oldik. Hali fuga berish jarayoniga yetib kelmadi. Xo'p, traplarimiz biroviga 1 metrlik bo'lgan. Atroflarini 45 gradusga qilib berganmiz. U egalari zakaziga qarab. O'zini baho berib, fikringizni qoldiringlar, sizlarga yoqqan-yoqmagan taraflarini bemalol aytishingiz mumkin. Bu gaplar ustakalarimizga tegishli. Maslahatlar bo'lsa bemalol qabul qilamiz. Negativlar bo'lsa ham qabul qilamiz. Ko'p fikrli odamlardan, shunaqa tajribali odamlardan o'rganadigan narsalarimiz ko'p. Ovqatlarimiz u egalariga juda yoqdi, ma'qul. Glyansiy tomlik siniy bo'lgan. Mana endi avarinli traplarimiz qoldirganmiz. Plitkali o'nga 10 plitka tushirgan trapdan qo'yib berganmiz. Dushovoyimizga ham xuddi uni bola trap qilib, shuni oldiga 6,5 illik variantdan qo'yib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqinglar.